Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ustuniy kanali. Do'stlar, bu galgi videoroligimizda biz sizlarga Nexia 3 va Gentra avtomobillarini radnoy magnetofoniga ruldan boshqaruv, ya'ni ruldagi knopkani magnetofonga moslashtirib va rulga magnetofonda pultini o'rnatishni ko'rsatamiz. Hozir bu avtomobilimizda nimasi yo'q, rulda mana pult yo'q, ko'ryapsizlar. Magnetofon o'ziniki. Radnoy shu diskovod yo'g'idan chiqqan. Hozir biz buni butlarni ochib turib, mana deflektor ustanovka qilyapmiz. Deflektorda ustanovka videolarini qo'yib qo'yganmiz. Bemalol kirib ko'rsalaring bo'ladi. Faqat bu galgi mavzumiz radnoy magnetofoniga ruldan pult, ya'ni ruldan boshqaruv o'rnatamiz. Marhamat, videoroligimizni ko'rib tomosha qiling va videomizga like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlashni unutmang do'stlar. Deflektorimiz hozir joy-joyiga qilib o'rnatib oldik. Endi avtomobilimizga mana bu joyiga pult qo'yishni boshlaymiz. Mana universal pult. Bu Nexia 3 ga ham, Lacetti ga ham, Gentra ga ham tushaveradi. Endi buni sizlarga ustanovka qilish jarayonini ko'rsataman. Buni qanaqa qilinar? Buni rulni yechib olinadi va o'zini shliftini olib turib, o'zini shliftiga ikkita simpayat qilasizlar. Simpayat qilib, ikkita tusim past tomonga, ikkitasi tepa tomonga ketadi. Ana undan keyin men sizlarga qaytga ulanishni va qanaqa jarayonda ishlashini ko'rsatib, tushuntirib o'taman do'stlar. Faqat videomizga like bosishni unutmanglar, iltimoslarda. Rulni yechib oldik hozir. Mana bu yerda airbagni o'zini shtekeri bor va signaldagi. Mana shu orasida mana mis oyoqchalar ko'ryapsizlar. O'shanga ikkita sim payat qilinadi, nariga tag tomonidagidan olib chiqib turib, mana bu yerga olib kelib olasizlar. Keyin men sizlarga qaysi tomonga ulanishini ko'rsatib, tushuntirib va magnetolamizga tushish abzorlarini ko'rsataman do'stlar. Do'stlar, mana shliftimiz ichidan sim payat qilib chiqib oldik, mana ikkitalik. Ko'ryapsizlar? Bu tomondan mana ikkita sariq sim, oddelni sariq sim turibdi. O'sha simda payat qilib chiqib olganmiz. Endi mana bu izolentani qilib qo'yishimda sababi bu shliftda ham krugi bo'ladi. Agar buni xayol bilan o'zib aylantirib olsang va shogird aylantirib qo'ysa, bu kruga to'g'ri kelmay qolar. Keyin chap tomonga, o'ng tomonga ko'p polni burilganda qisqasi uzilib ketadi. O'shani hisobiga izolenta qilib qo'yasizlar-da, keyin rulni o'rnatishdan oldin buni olib tashlaysizlar. Shlift bir zip u tomonga ham, bu tomonga ham aylanmasdan zavodski holatda tushishi kerak. Keyin yana bitta narsa. Hamana bu yerda airbag kabeli bor, shuni kesib ulasa ham bo'ladi-yu deydigan aqllilar uchun agar buni kesib turib ulasangiz bo'ladi, osonroq bo'ladi, 5 minutda bitadi. Faqat mana bu yerda nima yoni yuradi. Airbagni nimasi ogohlantiruvchi chiroq yoni yuradi. Qisqasi Gentra mana shu tomonda yuradi, bunda ham shu yerda yonish kerak. Qisqasi abez airbagdagi postoyanni kontrolni yonib qoladi. Agar buni kesadigan bo'lsalaring, o'shaning uchun ikkitalik oddelni sim olib chiqib olasizlar. Buni olib chiqib olsalaring, haydovchini o'ziga ham bu narsa arzonroq o'rnaydi. Chunki bo'lmasam shliftni boshqa qo'yish kerak. Boshqa shlift 110 ming, 120 ming mana shunaqa atrofida sotilyapti. Undan tayyor simdan payat qilib chiqasizlar, keyin o'rnatib qo'ysalaring bo'ldi. Endi men hozir rullarni qotirib olamanda, keyin sizlarga nariga uchi bilan va mana bu uchi qaysi tomonga qanaqa tartibda ulanishini ko'rsatib, tushuntirib boraman. Rulimizni joyiga qotirib oldik. Rulni kirishkalarini ham qotirib olganmiz, pastini ham tepasini ham. Xo'p, shliftlarimizni qotirib oldik, signallarni joy-joyga ulab oldik, airbagni kabeli va audio magnetofonni kontrol pultini kabelini buni yoniga olib chiqib qo'yganmiz. Endi bu tomonga xohlasalaring zavodsko temirdan topib olib kelib qo'yinglar. Xohlasalaring skripka yasab qo'ysalaring bo'ladi. Men bu yerga hozir skripka yasab qo'yamanda, keyin oldi kirishga qotiraman, bo'ldi. Keyin sizlarga buni mana bu simni qanaqa ulanadi va nariga uchi qaysi tomonga ulanishini, keyin kontrolni boshqarishni ko'rsataman. Mana shu pultimizni kabeli. Biz hozir mana yerga ikkita plankachi chiqarib qo'yamiz. O'shanga qarab samerizni qotirib qo'yamiz. Shunda knopka turaveradi joyida, zavodskoy qoladi. Keyin sizlarga qolgan jarayonni ko'rsatib, tushuntirib o'tamiz. Do'stlar, mana nimamizni qotirib oldik, rulimizni kirishkasini. Ikkala tomoni ham qotgan. Bu tomoni ham qotgan va ichiga peridelka qilib planka yasalgan. Ya'ni bu narsa buni pultimizni ushlab turish uchun. Endi bu yerda do'stlar, mana nima turibdi hozir? Pult turibdi. Sizlarga qanday qilib ulanishini ko'rsataman. O'zlaring sharoitni ulab olsalaring bo'ladi mana. To'rttalik oyoq turibdi. To'rtalasi yuramaysizlar mana. Bitta u burchakka, mana. Ikkinchisi bu tomondagi burchakka ulanadi. Mana. Ikkita burchakka ulandi, ko'rdilaringa? Bo'ldi. Endi men sizlarga hozir buni joyiga qotiramizda, keyin narigi tomondagi simini qaysi tomonga ulab turib, keyin audio magnetofonda hamma funksiyasini ishlasini ko'rsatib, tushuntirib boraman do'stlar. Mana do'stlar, knopkamizni qotirib oldik. Hozir sizlarga endi bu tomondagi uchlarni ulanishini ko'rsatdim. Qaysi shtekerga ulashganini ko'rsatdim. Shliftdan sim olib chiqish, cho'ntak bo'lib arzon o'rnatiladi-da. Shlift 100 mingga shlift olmasa o'ziniki ishlaydi.
knopkada ulab qo'yasiz bo'ldi. 100 ming so'mga knopka olsangiz bo'ldi. Endi men sizlarga ikkinchi tomonda uchini oson usulini o'rgataman mana. Mana bu yerda ishtekada ko'ryapsizlar, ikkita shtalik. Mana bu zillionni sim, signal simi bo'ladi. Va mana bu yerda jigarrang va siyoq rang sim tayyor kelgan bu. Magnetofonni yechish shart emas bunga. Biz magnetofonni yechib olganimiz sababi tepasi deflektorni qo'yib, patfanini ulaganmiz, shuning hisobiga yechib oldik. Atak deflektor qo'yilmaganda bunga tegmas degan. Mana jigar rang simga va mana bu yerdagi siyoq rang simga ulaysizlar do'stlar. Buni farqi yo'q, plus minus bo'lmaydi buni. Bu o'sha birlamchi hisobida ishlaydi. Shunga ulab qo'yasizlar bo'ldi. Bitta bunisiga, bitta bunisiga. Keyin bu tomondagi uchini o'sha cherez shrift orqali olib kirasizlarda, xohlaganlaringni ulaysizlar. Xolasalaring tepadagiga, xolasalaring pastdagiga farqi yo'q uni. 4 ta shtekerda, mana shu 4 ta bo'ladigan bo'lsa, 2 ta tepa tomondagisiga ulanadi. Satanistlar belgisini qilyapman, lekin bu hali sizlarga tushuntirish maqsadida. Alhamdulillah musulmonmiz. Tepaga bitta, pastga bitta bo'ldi. Betga muammosi yo'q. Airbag qismini nimaga kesmaganini sababini sizlarga aytib o'tdim. Airbag yonmasligi uchun shliftdan kabel olib chiqqanmiz. Endi do'stlar sizlarga ishlash obzorini qilib ko'rsatamiz. Hozir mana magnetofonimizni o'chiraman. Mana. Magnetofonimiz o'chdi. Ya'ni o'zini o'sha radio knopkasida. Internetlashdi. Endi magnetofonimiz yoqamiz mana. Audio magnetofonimiz yondi. Bunday qilsam ko'rinar ekan hammasi sizlarga. Muzikani qo'yib yuboring. Yo'q, Bluetooth ulab olsin. Bluetooth ulandi. Endi ovozini ko'taramiz do'stlar mana. Ovozini pasaytiramiz. Agar qo'shiqni yoki cherez bluetooth orqali ulangan bo'lsa, o'tkizmoqchi bo'lsangiz, mana save knopkani bossangiz bo'ldi. Uzr do'stlar, afterskisi bor musiqaga o'tib ketib qoldi, shuning uchun ovozni pasaytirdik. Atak o'tkizish bo'lsa, mana save knopkasidan o'tkizasizlar. Endi radioga olmoqchi bo'lsangiz, USB ga, AUX kabelga, diskka olmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda mana mute knopkasi bor. Bitta bosasiz, mana radioga o'tdi bu sirrazi. Yana bitta bosadigan bo'lsangiz, nimaga hozir bluetooth ulangan va radio bor. AUX bilan diskovot yo'q bo'lardi, shuning uchun o'shani hisobiga bor narsaga o'tyapti. Radio bilan nimaga? Bluetoothga. Xo'sh do'stlar, mana shu tomonga o'rnatib qo'yarasizlar. O'zingizga qo'ydingizmi bez avtoskini? O'shani qo'yib yuboring. Mana. Ovozsiz qilmoqchi bo'lsangiz, mana powerni bossangiz bo'ldi. Mana. Audio mode deyapti. Bu degani o'sha hamma funksiyasi ishladi degani. Xo'sh do'stlar, sizlarga qaysi tomonga ulanishi, qanaqa ustanovka bo'lishi, shlift olmasdan turib ustanovka qilish jarayonlarining barchasini batafsil ko'rsatib, hammasini tushuntirib yoritib berdik. Endi ustanovka narxi 20 ming so'mga o'rnatib berdik. Mana shu pultimizni o'zini 100 ming so'mga pult olishibdi. Bo'ldi, bu yerda boshqa hech qanaqa zapchasi ham qo'yilgani yo'q, hech qanaqa ochiq muammo ham bo'lgani yo'q. Xo'sh do'stlar, sizlarga ozgina bo'lsa ham bir narsani tushuntira olgan bo'lsak, ozgina bo'lsa ham biz tomonidan yordam tekkan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosishni unutmanglar. Iltimoslardan do'stlar, sizlarni bitta bosgan arzimagan like deb o'ylaydigan narsangiz katta narsalarni hal qiladi. E'tiboringiz uchun katta rahmat do'stlar. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling.